Ta'kidlash o'rinliki, yo'l transport hodisasi bu tasodifiy voqea emas. Hozirgi lavhamizda viloyat hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari tafsilotlari bilan tanishasiz. Joriy yilning 9-may kuni soat taxminan ertalabki 4:10 atrofida Zardor tuman hududidan o'tuvchi A376 avtomobil yo'lining 268-kilometrida Buxoro viloyati Romitan tumanida yashovchi 1996 yilda tug'ilgan fuqaro Ilyos Jurayev saz rusumli davlat raqam belgisi 80F303FA bo'lgan yuk avtomashinasini boshqarib borayotib, yo'nalishi bo'yicha yo'lning o'ng chekka qismida to'xtab turgan zel rusumli yuk avtomashinasining orqa qismidan urishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada saz rusumli yuk avtomashinasi haydovchisi tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Xuddi shuningdek, joriy yilning 10-may kuni soat 22:41 Zomin tuman hududidan o'tuvchi 4R33 Dashtobod Sardoba avtomobil yo'lining 9-kilometrida Paxtakor tumanida yashovchi 1981 yilda tug'ilgan G'ayrat Meliyev o'ziga tegishli Nexia rusumli davlat raqami 25S221BA bo'lgan avtomashinasida harakati davomida yo'lning o'ng qatnov qismiga noto'g'ri chiqib ketish oqibatida yo'lning asosiy qismida harakatlanib kelayotgan Yangiyer shahrida yashovchi 1973 yilda tug'ilgan fuqaro Shuhrat Hakimov boshqaruvidagi UAZ 469 rusumli davlat raqam belgisi 2988 LAA bo'lgan avtomashinasining yon qismidan urishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada UAZ 469 rusumli avtomashina salonida yo'lovchi sifatida ketayotgan 1992 yilda tug'ilgan fuqaro tan jarohatlari bilan Yangiyer shahar markaziy kasalxonasining travmatologiya bo'limiga yotqizilgan. So'nggi vaqtlarda viloyatim sudida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining tahliliga e'tibor qaratadigan bo'lsak, albatta ko'pgina sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida haydovchilarning rul boshqaruvini yo'qotishi, ya'ni rulda uxlab qolishi oqibatlarida sodir etilayotganliklarini kuzatishimiz mumkin. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilariga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shuni ma'lum qilmoqchi edikki, agar siz charchoqlik alomatlari sezilgan vaqtda albatta transport vositasini boshqarmasliklaringizni tavsiya etib qolamiz.